Assalomu alaykum yana bir bor aziz obunachilar. Mana yangi partiya noutbuklarimiz deb YouTube'da joylagan videomizning davomi. Bir chekadan boshlaymiz mana bismillah. Predator. Predatorimizning ma'lumotlari qisqacha qilib o'tiraman. Qisqacha qilib aytib o'taman. Ekrani full HD 144 Hz ekan. Protsessor Core i7 9. avlod RTX 2060 video karta. Mana bu ma'lumotlari. Klaviatura podsvetkalari bor. Bu kompyuterimiz narxi $820. Ma'lumotlarini ekranda yozib qo'yamiz. Keyingi noutbukimiz esa Acer Core i7. Acer Core i7 Full HD ekran, Core i7 10. avlod video karta MX 230 bo'lsa kerak, to'liq ma'lumot ekranga yozib qo'yamiz. Mana bu kompyuterimizning narxi Core i7 10. pokoleniya $580. Xo'p, keyingi noutbukimiz Asus Ryzen 7. Ryzen 7 Full HD ekran 15.6 matovi 200 Hz yana kam. Ryzen 7 3700 seriya H protsessor. Video kartasi Nvidia GeForce GTX 1650. Xotiralarini ekranga yozib qoldiramiz. Narxi esa $600. Va nihoyat tan olaman, qo'limda birinchi marta i9 protsessorli noutbuk ushlab turishim. Xo'p, ma'lumotlari 2K 165 Hz ekran chastotasi 165 Hz. Core i9 11 pokoleniya H protsessorli noutbuk Acer Metro 5. Men qo'yib yozib qo'ydim mana. 2 M.2 port tushadi va bitta HDD sloti bor deb qo'yibdi. 2 kuller. Kulleri bu noutbukimizda 2 ventilyator bor. Havo chiqib ketadigan joyi 4 ta. Mana hozir uni video davomida qo'yib o'tamiz. RTX 3060. Xo'p. Orqasi chiqqan yilini yozib qo'yibdi. 2021 yil 27 dekabr. Mana ko'rinayotgan bo'lsa ventilyatori, havo chiqadigan joyi esa mana orqada bitta, zaryadning port 2 ta, moyon boshida 3 ta va moyon boshida mana 4 ta, USB 3, HDMI port, Type-C port. Yana bu tomonida esa 3dan 2 ta naushnik uchun va LAN portlar. Juda ham ideal, yangiday deb hisoblasa ham bo'ladi. Bu bizda 1600 dollar atrofida turar ekan O'zbekistonimizda. Bizni kanalda esa 1200 dollar narxi bu noutbukimiz. Xotiralari haqida, operativ kazulari haqida ekranda bir chekasiga joylab qo'yamiz xudo xohlasa. Xo'p, oxirgi, pastki oxirgi noutbuklarimizdan Acer Core i5 10. pokoleniya. O'tgan safar mana shu noutbukimizdan kelganda 2-3 ta xaridori chiqdi, lekin nasib emas ekan qolganlarga. Xo'p, holati pastki ideal. Ekrani Full HD 144 Hz, narxi $650. Video kartasini aytdimmi, yana bir qaytarib o'taman. 1650 Ti video kartasi. Bunda ham mana ventilyator 2 ta, havo chiqarish tizimi 4 ta. Nihoyat oxirgi noutbukimiz Core i7 9. pokoleniya GeForce GTX video kartalik. Holatlari, buni narxini anaqaga yozib qo'yamiz ekranimizga. Bunda ham xuddi shunaqa orqasida va yonboshlarida havo chiqaruvchi kuller mana 2 ta ekan. Agar noutbuklarimiz ushbu video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing.
kanalımızga obuna bo'ling. Kommentariyada xato kamchiliklaringiz bo'lsa, yozib qoldirishingizni sizlardan so'rab qolamiz. Rahmat katta.